Gentra minaman deganlarga. Краска si qanaqa, hoji? Bitta oldi крыло bilan eshigida bor. Boshqa joyda yo'q. Yo'q, toza. Toza. 2016, avtomat, to'rtta balon yangi. Ichki salonlarni ko'rsatamiz. Qancha yurgan bu? 272 ming yurgan. Tesla magnitofon hamma yo'g'i bu. Bitta крыло, bitta nimasida bor deyapti, 2016 ekan. Optila stoplari. Metan gazlari hamma yo'g'i bor. Hoji, mashki eshigi bilan mana nimadami? Nima, mana ketavering, mana kelib turavering. ABS hamma yo'g'i bor edi, nagana konditsionerlargacha. Ha, bor. Puli nechi pul bo'ladigan qilib ayting. 100 so'm o'tadigan qilib ayting, olib baland aytib olmang. 7,5 ming. 7,5 necha tushib berasiz? Yendan necha ko'radi? Chiqadi. Nasiya savdogachi? 3,5 ming, 3 ming puli bor degan. Bo'ladigan 3 ming. Bir yilgacha kelishilgan holatda beramiz. Bir yilgacha videoni oxirigacha ko'rib, telefon qilsin, bir yilgacha nasiya savdo. Bank yo'q. Kelishilgan holatda. Yo'q, bankka berilmaydi. 3 ming bilan. 2,5 ming bilan bo'lmaydimi? Siz obunachilaringizga bo'laveradi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 50 50 50 00 00 80 80. 80 80.